Qara, ertadan keyin erta keladi. San shu ertangi kuningni ko'ra olmasliging mumkin. Oq qorog'idan ajratish juda qiyin. Eng osoni varoq bilan qalam ol va dardingni yoz. Hammasi boshqacha edi mahallada, arkada. Joylar hozir o'zgardi, sal zamonaviylashdi. Kecha 18 yoshida mana boqqan bog'cha opamni ko'rdim. Salom bersam yig'lab oldilar. 15-16 yoshimgacha o'tkazgan joyim maktab. Hozir mana shu maktab поля sida turibman. Kecha sinfdoshlar bilan o'ynalgan futbolni sog'indim. Lekin vaqt orqaga qaytara olmayman. Maktab zinalar va bu yerdagi podvalda hamma tema o'sha yerdan boshlangandi. Tug'ilgan kunimdan mana maktabdan boshqasi kayf qila olmadi. J Klipsiz Regl mani esimda. Yana esimda mani sevgan yorimda. Man ko'rishganman u bilan faqat shu maktabim orqasidan. Не то bunaqa holat, man erisha olmadim unga. Lekin reshni bo'rsa olib uni qo'llaridan 15 yoshma yosh bola qulog'imdan naushni ertalabdan kechgacha ichardim, man o'zgarmasdim. Avtomatik sevgani boshqasi sevib qoldi. Qorda tushgan rasmimiz mana arkimda qoldi. Qanaqa hayot bo'lsa ham unga ko'nikish kerak. Allohim beradi senga vafodor bo'lsang oilangga. Ona duosi amalga oshadi sen qachonki o'zgarib. Ko'chada yurishni o'rgan sen doim. Besh qo'li baravar emas, sevgi uchramaydi baribir u qiz seni esingga tushib azob yeydi. Qanaqa odamsan o'zingga farq, o'zingga xonsan. Главный si obro'ni sotma do'stim, o'zbeksan. Qanaqa hayot bo'lsa ham unga ko'nikish kerak. Allohim beradi senga vafodor bo'lsang oilangga. Ona duosi amalga oshadi sen qachonki o'zgarib. Ko'chada yurishni o'rgan sen doim. Besh qo'l baravar emas, sevgi uchramaydi baribir u qiz seni esingga tushib azob yeydi. Qanaqa odamsan sen o'zingga xonsan, o'zingga pirovsan. Главный si oilani sotma do'stim, o'zbeksan. Hammaning liniyasi hammaga har xil. Bugun tuyuladi yaxshi, ertasiga boshqacha. Bosamiz jigar qadamni birgalikda. Dorini to'xtatmasang qichish boshlanar ekan badanda. Sotarkansan o'rtoqni, sangilansa oilanani. O'sha yuragingda qolgan qizga hech ham zor bo'lmagin. U xiyonat qiladi. Vafodor emas, qiyin paytingda oldingda turmasa senga kerak emasdir. Qara unga, uyga non olib kiryapti. U bolani ko'rganda sigaret chakib turgandek onani o'ylamadi, faqat g'iybatlar qildi. Qilgan ortiqcha gaplarimizga vaqt ketgasa ketkazdi. Bizda повод qidirib, bizlarni do'st bilganlarni orqasidan urardi. Bu yarashmas ekan xolodindan yoki onangdan yoki ko'chandagi otangdan so'ra. Bu ko'chalardan uni topolmaymiz, lekin qidiramiz, jonimizni sog'inamiz. Uni unutmaymiz, rasmlariga qarab termulamiz. O'shanda amalimiz. Qanaqa hayot bo'lsa ham unga ko'nikish kerak. Allohim beradi senga vafodor bo'lsang oilangga. Ona duosi amalga oshadi sen qachonki o'zgarib. Ko'chada yurishni o'rgan sen doim. Besh qo'l baravar emas, sevgi uchramaydi baribir u qiz seni esingga tushib azob yeydi. Qanaqa odamsan o'zingga прав, o'zingga xonsan. Главный si obro'ni sotma do'stim, o'zbeksan. Qanaqa hayot bo'lsa ham unga ko'nikish kerak. Allohim beradi senga vafodor bo'lsang oilangga. Ona duosi amalga oshadi sen qachonki o'zgarib. Ko'chada yurishni o'rgan sen doim. Besh qo'li baravar emas, sevgi uchramaydi baribir u qiz seni esingga tushib azob yeydi. Qanaqa odamsan o'zingga прав, o'zingga xonsan. Sani главный obro'ni sotma do'stim, o'zbeksan.